أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه Ötken derslerimizde tevhidin ahamiyeti ve tevhidin fazileti ve insanın günahlarına kefaret buluşlukta ve baxt saadetke erişlikte şu fakat kine tevhid sebep buluşluğu hakkında sohbetleşkendik. Bugün inşallah min fawaidi tevhid, tevhidin faydaları hakkında sohbetleşemiz. Bismillahirrahmanirrahim. İnne tevhidel halisa اذا تحقق في حياه فرد او جماعه حقق اطيب الثمرات ومن ثمراته البته خالص bo'lgan tavhid agarda biror bir shaxsni yoki bir jamoatni hayotida bir amalga oshadigan bo'lsa mevalarining eng yaxshisini amalga oshiribdi deydi. Xo'p, ya'ni bu mevalariki tavhidning mevalarida. Xo'p. Birincisi tahrirul insani min al-ubudiyyati wal-khudu'i li ghayrillahi min ashya'i wa makhluqatin wa la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. İnsonni Allohdan boshqasiga qalbdan qo'rqib taslim bo'lishlikdan, khudu' degan shu va qulchilik qilishlikdan ozod qilishlik bo'ladi. Ya'ni Alloh taolodan boshqasidan qo'rqishlik bo'lsin, qalbdan bir taslim bo'lishlik bo'lsin. Mana bu Allohdan boshqasiga bo'layotgan bo'lsa, shu narsadan ozod qiladi insonni demoqchi bo'lyapti. Endi bu Alloh taolodan boshqasi deganda nimalar nazarda tutilyapti desa, min ashya'a va makhluqatin va la yakhluquna shay'an va hum yukhlaqun va la yamlikuna li anfusihim darran va la naf'a va la yamlikuna mautan va la hayatan va la nushura. Tiriltirishlikka, hayot berishlikka, o'ldirishlikka ega bo'lmagan va o'zlariga zarar yoki foyda berishlikka ega bo'lmagan biror bir narsani yaratmagan balki o'zlari yaralgan bo'lgan mahluqotlar va narsalarga qalbdan qo'rqib taslim bo'lishlikdan va qulchilik qilishlikdan insonni ozod qiladi. Allohni o'zigagina qulchilik qilishlikka buyuraydi. Fattavhidu تحرير للإنسان من كل عبودية إلا لربه الذي خلقه فسواه. Endi tavhid insonni butun shu qulchilik qilishliklardan ozod qiladi illoki Robbisi uchun qulchilik qildiradi. U shunday bir Robbisiki uni yaratgan, yo'qdan paydo qilgan, bino qilgan. Xo'p, tahriru li'aqlihi min al-khurafati wal-awhami va aql uchun ham ozodlik bo'ladi. Nimalardan desa, har xil xurofotlardan, xom xayollardan. Ya'ni bunaqa xurofot, xom xayollar ko'pincha har xil bid'atchi, xurofotchi toifalarda bo'ladi. Masalan, qalbimga kelyapti, bilyapman, tushlarimda bunday bo'lyapti deb sufilarda bo'ladi ko'pincha. Na'uz billah, bu sufilar haqida bir mavzu qilib alohida nima qilamiz, dars chiqaramiz inshaalloh. وتحرير لضميره من الخضوع والذل والاستسلام va insonda bir vijdon uchun ham bir ozodlik bo'ladiki biror bir narsadan bir qalbi bilan qo'rqib bo'yinsunishlik, bo'yin egishlikdan va xorlikdan va taslim bo'lishlikdan ozod qiladi mana bu tavhid va tahrir li hayatihi min tasallutil fara'inati wal arbab wal kahanati والمتألهين على عباد الله وإنسان ده حياته ده هم آزاد لي بولاده حياته هم آزاد قلاده إنسان ده بو توحيد نمدن آزاد قلاده ديسا فرعون لرده آدم لر رب قوهيان كمسة لرده كاهن بخش لرده و الله تعالى ده بنده لرنه إله قوهيان لرده باشقاروهدن إنسان ده حياته ده bir ozodlik bo'ladi. Insonning hayotini shu narsalardan boshqaruvdan ozod qilib tashlaydi. Firavnlar deganda firavn sifat odamlar bor hozir. Misol uchun firavn Musa alayhissalom davrida o'tib ketdi deydi. Yo'q. Hozir firavn sifat boshqaruvchi bir zolimlar bor, kofirlar bor. Alloh subhanahu va taolo hukmini qo'yib, boshqa hukmlar hukm qilishadi. Ya'ni arbab degandan murod bu yerda insonlar o'zlarini domlalarini, mullalarini, shayx pirlarini o'zlariga rob qo'yadi.
Çünkü o şeyh pirleri bu mullavatçaları ne kadar dese Allah subhanehu ve teala haram kıyan narsanı halal kıverişedir. Halal kıyan narsanı haram kıverişedir. Yani şu nesege tabi bolu ergeç kitu aradı. Yani şu Rab kıvayan boladı şular. Vel kehaneti indi kahınlar. Bu kahınları ki yani misal için evvelden hazır geçer bana mesela bu padişahlar olsa, kafir padişahlar aldığı kahınları da topla oladı. Yani şular da çıkar verken nimalarıyla yürüşedi yani. Başka ruhla başkaradı halklardı yani. Yani şular da başka ruhdan yani. Ve yine nimeden dese Allah subhanahu ta'ala da bendelerini ilah koyan kişiler de başka ruhdan. Yani bunda nime çünler dese bana hazır gündeyim bana hemmege maruf ötüp etken evliyalarge evliyalige anak bosa yaşındayım. Misal için şimdi bir fasıklar diyem evliya kılışı bagen. Şimdi bir de ibadullah deyken de murat ala ibadillah deyken de murat bir de Allah ta'ala'nın bendelerini deyip Allah ta'ala'nın bendesi kimler dese Allah'a boyun süngerler. Misal için Abdülkadir Ceylani bosun, İmam Buhari bosun bunlar da kabirlerini aldığı bar olup ilah kılış var yani. Bala sonra şeydi başka cüda bir katta şirk bu. İnsan da dinden çıkartıp da şirk, kafir kıladı. Yani şimdi kimselerdi başka ruhudan insan da hayatını azat kıladı bu tevhid. وَلِهَذَا قَوَمَ زُعَمَاءُ الشِّرْكِ وَطُغَاتُ الْجَهِلِيَّةِ دَعَوَاتِ الْاَنْبِيَاءِ عَامَّةً وَدَعْوَةَ الرَّسُولِ صَلَى اللّٰهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمَ خَاصَّةً لِأَنَّهُمْ كَانُوا يَعْلَمُونَ مَعْنَى لَا اِلَهَ اِلَّا اللّٰهُ Şunun için hem bana bu müşriklerin başlıkları, şirkte başlıkları ve bana bu cahil bugün zalim, kafir, tağutlar yani Tuğat'ta Murad zalim padişahlar dese hem buladı. Şular peygamberlerinin davetlerine karşı çıkan. Yani tevhidi sana ettik ki bu her türlü nümelerden azat kutu şeydi. İnsanın hayatını, özünü, aklını hatta ki vicdanını adamlarına, başkalarına, cinge, pirge kulçilik kılıçlıktan Allah Ta'ala'nın özgeyini kulçilik kılıçlık yap çıkadı. Yani adamlar da aldığı har buluşlıktan azat kutu şeydi. Dedik ki endi şunun için hem bana bu zalim paşa, zalim kafirler bunlar endi bütün peygamberlerde davetlerine karşı çıkışken tarihte. Ammeten peygamberlerde davetine karşı çıkıştı. Endi hasaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de davetlerine karşı çıkıştı. Çünkü onlar La ilahe illallah'ın manasını bilişerdi. La ilahe illallah'ın manası degen dersinizde ütkemiz La ilahe illallah. Nima degan desa la ma'budu bi haqqin illalloh. Allohdan o'ziga sig'inilishlikka loyiq bo'lgan ma'bud, ya'ni ibodat qilinadigan haq zot yo'q Allohdan boshqa deb turib, mana shu ma'nosi edi. Shu ma'noni bilganligidan ham bular qarshi chiqishganda la ilaha deganda butun olohalar inkor qilinadi. Buni ichida o'zi iloh qilinmagan mana sanab o'tgan barcha hammasi kirib ketadi. İllalloh magar Allohning o'zi, ya'ni magar demasdan faqatgina deb ma'no bersak to'g'ri bo'ladi. Faqat Allohning o'zi bordir. Anna ma'na la ilaha illalloh. Mana shu joyda anna tushib qolgan shekillik. I'lanun 'amun li tahriril bashari va isqotun lil jababirati an 'urushihimul kadibati va i'la'un li jibahil mu'minina. التي لا تسجد إلا لله رب العالمين. إند منا بو كافر لار بلشارد كي لا إله إلا الله نين معنى أصلا بلشارد كي بون مدة يعني ده دسا بو عمومي بر إعلان ده كي بتون بشرياتنا آزاد خلاص ليه چون بو عمومي إعلان بويان ده. و جبار شند بر ظالم بويان كافر بويان پادشاه لار ده يالغان بويان تخت لاردن soqit qilishlik, ya'ni taxtlardan tushirib yuborishlik bu la ilaha illallohning ma'nosi shunaqaligini bilishgan edi ya'ni. Va yana mu'minlarni peshanalarini oliy qilishlik. Shunday bir peshanalariki Allohdan boshqasiga sajda qilmagan. Faqatgina Allohni o'zigagina, olamlarning robbisi bo'lgan Allohni o'zigagina sajda qilgan. Mana bu peshanalarini oliy qilishlik degan edi bu la ilaha illallohning ma'nosi. Mana shuning uchun bular mana shu la ilaha illallohga qarshi kurashlikda qattiq turishdi ya'ni. Xo'p. Bu birinchi meva bo'ldi. Endi ikkinchi mevasi qanday bo'ldi bu tavhidni desa? Takvinu shaxsiyatil muttazinati. Fikr sog'lom bo'lgan shaxsiyatlarni
nima deydi? Takvin degani o'zi aslida bor qilishlik degani. Yetishtirishlik desak to'g'ri bo'ladi. Ya'ni fikr sog'lom bo'lgan shaxsiyatlarni yetishtiradi bu tavhid. Fattavhidu yusa'idu ala takvini shaxsiyatil muttazinati allati tamayyazat fil hayati vijhatuha. Endi tavhid mana bu fikr sog'lom bo'lgan shaxsiyatni yetishtirishlikka yordam beradi. U shunday bir shaxsiyatki, hayotda uning yo'nalishi, maqsadi ajrab turadi qolganlardan. Ya'ni bu nima degani desa, butun insonlar dunyoga muhabbati oshib, dunyoga aralashib ketayotgan, oxiratni esdan chiqarib qo'yayotgan paytda mana bu tavhid yetishtirgan shaxsiyatlar dunyodan birinchi oxiratini eslab, oxiratiga harakat qiladigan, dinini oliy bo'lishligiga haris bo'lgan, har qanday vaziyatda Alloh subhanahu va taoloning buyruqlariga haris bo'lgan, qaytariqlaridan ijtinob qilib qaytgan va shunday bir maqsadlari ham Allohning dinini oliy qilish bo'lgan, shu maqsadlar bilan ajralib turadi. Ularni ko'rinishi ham ajralib turadi. Wa tawahhadat ghoyatuha falaysa laha illa ilahun wahidun tattajihu ilayhi fil khalwati wal jalwati. Va uning g'oyasi bitta bo'ladi. Uning uchun hech kim bo'lmaydi, illo yolg'iz ilohi bo'ladiki, yolg'iz qolganda ham odamlarni oldida ham unga yuzlanadi. Ya'ni nima degani desa, bu xolis Alloh uchun yuzlanadi deganda, birodarlarini oldida Alloh taolodan qanday qo'rqayotgan bo'lsa, odamlarning ichida qanday Allohdan qo'rqayotgan bo'lsa, hech kim yo'g'ida ham shunday qo'rqadi. Va tad'uuhu fis-sarra'i va-d-darra. Ha, unga xursandchilik paytida ham, xafachilik paytida ham unga duo qiladi. Ba'zi bir qo'shtirnoqchilik musulmonlarga o'xshab, qachonki boshiga bir kulfa tushganda kufri gapiradi, gapirmaydi. Qachonki xursand bo'lib ketgan bo'lsa, Alloh taolani esdan chiqarib yubormaydi. Balki har doim Alloh taolaga yuzlanib turadi. Avvalgi mushriklar qiyinchilik paytida, Makka mushriklari Allohni o'zigagina ibodat qilgan. Qiyinchilik paytida. Endi qachonki bu qiyinchilik ketganidan keyin endi Alloh taologa shirk keltirishni boshlashgan. Shu 360 ta butiga sig'inishni yana davom ettirishgan. Qachonki boshiga bir kulfat kelganida Allohni o'zgagini dinni xolis qilgan degan oyatlar bor. Qarang, subhanalloh, hozirgi kundagi mushriklarni qarasangiz, avvalgi mushriklardan battar. Qachon qiyinchilik bo'lganida battar kofir bo'ladi. Qachon xursandchilik bo'lganda umuman Allohni esdan chiqarib yuboradi. Aytadiki, qaysi gunohim uchun deb, na'uzu billah. Bi xilofil mushriki. Qarang, mushriklarning xilofiga ko'ra shunaqa, xafachilikda ham, xursandchilikda ham Allohga o'zgagina duo qiladi. Mushriklarga xilofiga ko'ra deganda, mushriklar endi bular teskarisi bo'ladi-da. Allazi taqassamat qalbahu al-alihatu wal-ma'budatu. U shunday bir mushrikki, uning qalbini har xil olahalari va sig'inadiganlari bo'lib olgan, bo'lib tashlagan. Bu olaha degandachi, bu bir albatta bitta but bo'lish shart emas. Insonlar hozir ibodat qiladi deganda, Allohdan boshqasi ibodat qiladi, Allohdan boshqasini iloh qilib oladi deganda faqat shu ko'ziga shu butparastlar ko'rinsa kerak, na'uz billah. Aslida insonlar Allohdan boshqasiga ibodat qiladigan narsalar, ilohlar qilib oladi deganda, bu insonlarni o'zlarini shunaqa iloh qilib oladi. Bunga misol mahalla ko'y, Qudaanda odamlar nima deydi? Ma'da Alloh subhanahu va taoloning buyruqlari turibdi. Allohni buyrug'iga tik kelyapti, qarshi kelyapti, yana mahalla ko'y nima deydi deyapti. Famarratan yattajihu ila al-ahya'i va marratan yattajihu ila al-amwati. Bir qarasa tiriklarga yuzlanayotgan bo'ladi bir narsa so'rab, bir qarasang o'liklardan bir narsa so'rayotgan bo'ladi. Na'uz billah. Va min huna qala Yusuf alayhi salam astag'izu billah ya sahibi as-sijni arbabun mutafarriquna khayrun am Allahul wahidul qahhar. Endi bu yerda Yusuf alayhissalom aytadiki, ey hamzindon do'stlarim, har xil turli tuman shu ilohlar yaxshimi yoki bo'lmasa yolg'iz bo'lgan o'zining ishida g'olib bo'lgan Alloh yaxshiroqmi deb turib Yusuf alayhissalom mana hamzindonlariga aytayapti. Fal mu'minu ya'budu ilahan wahidan arafa ma yurdihi wa ma yushituhu fa waqafa 'inda ma yurdihi wastaraha qalbuhu. Endi mu'min yolg'iz ilohga ibodat qiladi va uni nima rozi qilishligini biladi va uni nima g'azabini keltirishligini biladi-da
Alloh taolo rozi bo'ladigan, uni rozi qiladigan narsada to'xtaydi va shu narsa bilan qalbi rohatlanadi. Wal mushriku ya'budu alihatan adidatan. Endi mushrik bo'lsa bir qancha olihalarga ibodat qiladi. Nauzubillah o'zi iloh qo'ygan narsalarga-da. Hada ya'khuduhu ila al-yamini va akharu ila al-yasari va huwa baynahum mushattatun la qarara lahu. Endi bu müşrikde boyagi ko'p olihalarga ibodat qilishligi bitta ilohi keladi-da, o'ng tomonidan ushlaydi. Ya'ni bitta ilohi keladi, chap tomonidan ushlaydi. Endi bu ikki tomondan ushlab olib, ikkiga qatorganidan mana bu ikkalasini orasida dovdiragan holda bir qarorga kela olmasdan, qaror topa olmasdan shunaqa yuradi. Ya'ni o'ng tomonidan jo'ra-jirg'a ushlasa, chap tomonidan qudandi ushlaydi. Boshqa tomondan mahalla ko'y ushlaydi. Har tomonlama ushlashadi. Qarang, subhanalloh. Har tomondan tortaveradi, tortaveradi, oxiri kim aytganini qilishni bilmasdan yuraveradi mana shunaqa qilib. Dodiram. O'zi aslida mu'min bo'lganida faqatgina Allohni rozi qilishlikka kirishardi, Allohningina aytganini qilardi va Alloh ham mana bu har tomondan tortadiganlarni rozi qilib qo'yardi. Yoki bo'lmasa bulardan nusrat berardi. Endi mana bu tavhidning mevasining ikkinchi ko'rinishi edi. Uchinchi ko'rinishi nima desa, at-tavhid masdarun li amnin nas. Tavhid bu insonlar uchun bir omonlik manba. Li annahu yamla'u nafsa sahibihi amnan va tuma'ninatan. Chunki u o'zining sohibini, nafsini xotirjamlikka va omonlikka to'ldiradi. Ya'ni o'zini sohibi deyishlikdan murod bu tavhidda turgan inson nazarda tutilyapti. Kimiki tavhidda turadigan bo'lsa qalbi tinch bo'ladi, omonda turadi. Fala yaqofu g'ayrollohi, Allohdan boshqasidan qo'rqmaydi. Bugungi kunda menman degan ahli tavhidlar milisadan qo'rqadi. Milisadan qo'rqmang, Allohdan qo'rqing. Milisa o'zi itdan qo'rqadi. Shunday bir ojiz bandadan qo'rqishlik yaxshi emas. Insonning qalbidagi tavhidga futur yetadi. Har qanday holatda, har qanday vaziyatda Allohga tavakkul qilishligimiz kerak. Qarang, ya'ni kimiki qalbida tavhid bo'lsa, Allohdan boshqasidan qo'rqmaydi, deyapti. Va qad sadda manafidal xawfi ala rizqi wan nafsi wal ahli wal xawfi min al insi wal jinni wal mauti va g'ayriha min al maqawifi. Tavhidi bor odam qo'rqishlikni yo'llarini hammasini bekitadi. U qanday nimadan qo'rqishlik desa, rizq masalasida bo'lsin, nafs masalasida bo'lsin. Oilaviy bo'lsin yoki bo'lmasam biror bir insondan qo'rqishlik bo'lsin, boyga aytganimiz milisadan qo'rqish degandaymi, boshqa tog'utlardan qo'rqish degandaymi, jindan qo'rqish bo'lsinmi, o'liklardanmi, undan boshqa qo'rqiladigan narsalarni hech qachon qo'rqmaydi. Ya'ni Allohga tavakkul qiladi degan ma'noda tavhidi bo'lgandan keyin. Wal mu'minul muwahhidu la yakhafu ahadan. Endi muwahhidman degan mu'min hech narsadan qo'rqmaydi, hech kimdan qo'rqmaydi. İllalloh, Allohdangina qo'rqadi. Va li hada tarahu aminan idha khafa an-nas mutma'innan idha qaliqa an-nas. Shuning uchun ham ahli tavhidlarni qachonki insonlar qo'rquvda turganda omonda turganini ko'rasan va qachonki insonlar vahimada turgan paytda xotirjam bo'lib turganini ko'rasan. Chunki bular ahli tavhidlar, ya'ni qalbida Allohga bo'lgan qattiq suyanishlik tavakkuli bor. ولهذا المعنى أشار القرآن الكريم بقوله استعذ بالله الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. mana shu ma'noga Qur'oni Karim ishora qiladiki, iymon keltirganlar va mana shu iymoniga zulmni, ya'ni shirkni aralashtirmaganlar, ana ular uchun xotirjamlik bordir va ular hidoyat topuvchidirlar, deydi Alloh subhanahu va taolo. va hada al-amn ينبع من داخل النفس لا من حراسة الشرطة وهذا أمن الدنيا وأما أمن الآخرة فهو أعظم وأبقى لأنهم أخلصوا لله ولم يخلطوا توحيدهم بشرك لأن الشرك ظلم عظيم. عند بو خاطر جملك إنسان دي إيش ده بولاد ده يوري إيدان سيزاد عند قاچان كي برار كمسان بر شرطة لار يعني پوليس لار قروح لأيت كان بوسا ميليسا لار endi bundan bir xotirjam bo'layotgan bo'lsa, bu dunyoda xotirjamligi bu. Lekin oxiratning xotirjamligi bor. Mana bu oxiratning xotirjamligi
eng büyük va eng boqiy bo'lgan xotirjamlik. Chunki ular, ya'ni ahli tavhidlar Alloh uchun xolis, muxlis banda bo'lishdi. Va ular o'zlarining tavhidlariga shirkni aralashtirishmadi, chunki shirk katta zulmligini bilishadi ular. Zulm insonni o'ziga birinchi bo'lib zulm. İkinci, mana shu sherik qilayotgan bechora mahluqiga zulm. Hop, endi bu 3-chi mevasi bo'ldi. Endi 4-chi mevasi nima bu tavhidni desa, at-tauhid masdarun li quwwati an-nafs li'annahu yamnahu sahibahu quwwatan nafsiyatan ha'ilatan lima tamtali'u bihi nafsuhu min ar-raja'i fillah. Tavhid bu insonning quvvati uchun bir manba. Chunki u o'zining sohibiga, ya'ni ahli tavhidga ruhiy bir ulkan quvvatni taqdim qiladi. Mana shu ulkan ruhiy quvvat bilan uning nafsi Allohdan bo'lgan bir umidga to'ladi. Va siqoti bihi va unga bo'lgan ishonch bilan qalbi to'ladi. Va tawakkuli alayhi va unga tavakkul qilib suyanishligi bilan qalbi to'ladi, nafsi to'ladi. Va rido bi qodoihi va sabri ala balaihi. Endi mana shu ikkala narsa ming afsuslar bo'lsin, juda bir ahli tavhidman degan insonlardan ancha bir yiroqlashib ketgan. Ya'ni Allohning qadariga, ya'ni qazosiga rozi bo'lishlik va uning sinovlariga sabr qilishlik. Mana shu ikkita narsa. Bu tavhidning mevalaridan deb sanab kelyapti, ya'ni. Qachonki Alloh taolo biror narsani taqdir qilgan bo'lsa, shu narsaga rozi bo'lishlik va biror bir narsa bilan sinaydigan bo'lsa, shu sinoviga sabr qilishlik. Balodan murod bu yerda sinov. Wa listighna an khalqihi fa huwa rahisun kal jabal. Endi xalqlaridan, mahluqotlaridan behojat bo'ladi bu ahli tavhidlar. Va u xuddiki bir tog'dek, bir mustahkam bo'ladi. Mana bu ahli tavhidlarni aytayapti, ya'ni. Fa idza nazalat bihi musibatun sa'ala robbahu kashfaha. Endi ularga qachonki bir musibat tushib qoladigan bo'lsa, Robbisidan bu musibatni ko'tarishini so'raydi. Wa lam yas'alil amwata zalika. Endi mana bu boshiga tushgan musibatda o'liklardan so'ramaydi, balki Allohdan o'zidangina so'raydi, deyapti, ya'ni. Shi'aruhu qawluhu sallallohu alayhi va sallam: "Idza sa'alta fas'alillah va idza ista'anta fasta'in billah." Ularning shiori Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning so'zidir. Agarda biror bir narsa so'rasang, Allohni o'zidangina so'ragin. Va agarda biror bir madad, yordam so'raydigan bo'lsang, Allohni o'zidangina yordam, madad so'ragin degan so'z ularning shioridir deb aytayaptilar, ya'ni. Va qawluhu ta'ala: "Va in yamsaski Allohu bi durrin fala kashifa lahu illa hu." Agarda Alloh sizga biror bir zararni beradigan bo'lsa, uni faqatgina o'zidan boshqa bir zararni ko'taruvchisi yo'q degan Alloh subhanahu taolo. Hop, mana shu tavhidning mevalarini 4-chisi bo'ldi. Hop, endi 5-chisi. At-tauhidu asasul ikhoi wal musawati. Tavhid bu tenglikni va birodarlikning asosidir. Li'annahu la yasmahu li atba'ihi an yattakhidha ba'dhum ba'dan arbaba min dunillahi. Fal uluhiyyatu lillahi wahdahu wal 'ibadatu minan nasi jami'a. وعلى رأسهم محمد رسوله ومصطفاه صلى الله عليه وسلم. Chunki u tavhid mana bu o'ziga ergashganlarni ba'zilari ba'zilarini rob qo'yishliklariga chidab tura olmaydi. Alloh taoloni qo'yib. Ya'ni ahli tavhid bo'lgandan keyin bir-birlarini rob qo'ya olmaydi, mahalla ko'y quda anda demaydi. Birodarlarning oldida qo'rqib hech kim yo'g'ida bemalol ma'siyatda yotib olib qilmaydi. Shuni aytayaptiki, bir-birlarini rob qo'ya olishlik deganda, ya'ni riyo ham buni chekirib ketadi. Fal uluhiyatu lillah wahda. Uluhiyat bu faqatgina Allohni o'zinikidir. Va la ibadatu minan nasi jami'a, odamlarda hammasidan bo'lgan ibodat ham Allohni o'zinikidir. Va ala ra'sihim Muhammadun rasuluhu va mustofahu sallallohu alayhi va sallam. Va ularning boshida, ya'ni ahli tavhidlarning boshida uning, ya'ni Alloh subhanahu va taoloning tanlab olgan rasuli Muhammad sallallohu alayhi vasallam bordir deb aytayaptilar. Inshaalloh keyingi darsimizda a'da ut-tauhid, ya'ni tavhidning dushmanlari haqida suhbatlashamiz.